Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun men sizlarga mana shu materialdan o'zbekcha kaketkali ko'ylakni bichib tikib ko'rsatib bermoqchiman. Bugungi bichib tikadigan ko'ylagimizni ham kaketkasini bichimi ham boshqacha va tikilishi ham umuman boshqacha. Shuning uchun o'ylaymanki, bugungi video ham sizlarga yoqadi va foydali bo'ladi. Demak, bugungi tikadigan ko'ylagimizni ko'rinishi mana bunaqa bo'ladi. Mana ko'rib turganlaringizdek kaketka yoqali, yoqa ikki yoqali emas, bir yoqali. Faqat kaketkaning osti qismida ikkita yoqa bo'ladi, tepa qismida yoqa bo'lmaydi. Hozir men bichishdan avval o'zbekcha ko'ylaklar uchun kaketkaning o'lchamini qanday olamiz, ya'ni kaketkaning razmerini qanaqa qilib olishimizni aniq qilib sizlarga tushuntirib beraman mana shu manekenda. Undan keyin ko'ylakni bichishni boshlaymiz. Sizlar hozir esa men razmer olishni boshlayman. Demak, biz birinchi bo'lib razmerni orqa yelka qismidan boshlaymiz. Demak, biz birinchi bo'lib klientimizni yelka qismini o'lchab chiqamiz. Mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan joyini o'lchab olamiz. Undan keyin bo'yin qismini olamiz. Masalan, klientlaringizni xohishiga qarab o'lcham olinadi. Klient qanaqa ko'ylakni zakaz bersa, o'sha bergan zakaziga qarab razmer olinadi. Agar ba'zi klientlar bo'ladi, yelka sohasi juda ham kichkina bo'lsin u, mana bu bo'yin sohasi kattaroq, ochiq bo'lsin deb xohlashadi. Shuning uchun mana shu xohishga qarab bo'yin sohasini o'lchamini olishlaringiz kerak bo'ladi. Agar yelka sohasi kichkina bo'lib, bo'yin sohasi katta ochiq bo'lsin deydigan bo'lsa, mana bu joydan bu yergacha olasizlar. Agar yo'q, o'rtacha bo'lsin yoki yopiqroq bo'lsin desa, aynan mana bunaqa yoqali kaketkalarimiz uchun biz kichikroq qilib olamiz. Bo'yinni boshlanish mana shu tepaga ko'tarilish joyidan o'lchamni olamiz, ya'ni mana bu yerdan bu yergacha. Demak, menda bu ko'ylakni bo'yin sohasi yopiq ham emas, juda ochiq ham emas, demak o'rtacha. Demak, biz mana bu joydan mana bu joyigacha bo'yin sohasini razmerini olamiz. Ana undan keyin mana bu joydan mana bu joyigacha olib chiqamiz. Ya'ni orqa kaketkani uzunligini o'lchamini olamiz. Ana undan keyin esa kaketkani oldi qismini o'lchamini olamiz. Kaketkani oldi qismini o'lchami faqatgina oldi kaketkani uzunligi o'lchanadi. Keyin kaketkani o'yilishi o'lchanadi. Oldi kaketkani o'yilishi, ya'ni bo'yinning ostki qismi. Undan keyin esa kaketkani eni o'lchanadi. Mana bunaqasiga kaketkani enini o'lchaymiz. Azizlar, demak bu yerda men o'zimni o'lcham olish uslubimdan kelib chiqqan holda mana bunday qisqartirib yozib boraman. Buni sizlarga ham tushuntirib o'tmoqchiman. Demak, birinchi orqa yelka, bu oyi yozganim orqa yelka. Orqa yelkani o'lchamini yozamiz bu yerga, keyin bo'yin qismini o'lchamini bu yerga yozamiz. Keyin bu yerda ikkinchisiga orqa k, o k uz deyilgan, ya'ni orqa kaketkani uzunligini yozamiz. Mana bu yerda esa uchinchisiga OLK yozilgan. Ya'ni men qisqartib yozganman. Ya'ni bu oldi kaketkani uzunligi. Demak, bu yerga uzunlik o'lchamini yozamiz. Undan keyin O harfi bor, O yelish qismi bu. Keyin E. Bu E harfiga eni, ya'ni kaketkani enini yozamiz o'lchamini. Keyin esa to'rtinchisi bu yengini uzunligi, masalan, bilak ana bu uzunligi bo'lsa, birinchisiga, ikkinchisiga yengini aylana sohasi, yana dalshi yengini bakansa uzun qilaman desa, mana bu eng oxirgi qismini ham aylanasini o'lchab, davomidan minus qo'yib yozib ketaveramiz. Keyingisi esa etak. Etak qismini uzunligini o'lchamini bu yerga yozamiz. Masalan, undan keyingisi lozim. Lozim, ya'ni ishtani bo'ladi. Xuddi mana shunday, sizlar ham o'zlaringizga qulay bitta o'lcham yo'nalishini tanlab olsalaringiz, o'rganib olsalaringiz, hamma vaqt mana shu o'lcham bo'yicha tiksalaringiz, tikkan narsalaringiz juda ham chiroyli va o'lchamga mos bo'lib chiqadi. Sizlar ham xuddi mana shunday qisqartirib o'zlaringizni eslaringizda qoladigan qilib qisqartirib yozsalaringiz juda ham oson va tez bo'ladi. Hozir esa razmerni olishni ko'rsataman. Demak, birinchi bo'lib biz orqa yelkadan boshlaymiz. Orqa yelka, masalan, klientimizning orqa yelkasiga qarab razmerni yozamiz. Demak, bunda men hozir 39 yozaman. 39 cm bo'yin qismi. Aytib o'tganimdek, bu ko'ylak uchun bo'yin qismi bu yerdan bu yergacha bo'ladi.
Mana shunday o'lchanadi bo'yin qismi. 22 santimetr. 22 santimetr. Endi kaketkani, orqa kaketkani uzunligi. Demak, bo'yin sohasini bu yerdan bu yergacha o'lchagan bo'lsak, demak, yoki mana bu yerdan yoki bu yerdan boshlab pastga qaratib o'lchaymiz, mana shunday. Mana. Ya'ni ana bu o'rta center qismiga tushish kerak o'lcham. Demak, orqaga ketgani ham uzunligi 22 santimetr yozamiz. 22 santimetr bo'ladi. Endi oldiga ketgan. Mana, oldiga ketgani o'lchami? Uzunligini o'lchaymiz, demak, uzunligi ham xuddi mana shu joydan pastga qarata o'lchanadi. Mana bu yerda ya'ni ustki qismidan kelgan, eng ustki qismidan pastga qaratib o'lchaymiz. Demak, bu yerda kaketka bu iki yoqali bo'lgani uchun juda ham uzun, ya'ni katta ayollarimiz uchun tikilgan kaketka bu. Demak, bu surat uchun biz razmerni birinchi bo'lib, masalan, oldini o'yilishini chamalab chiqarib olamiz o'zimizning chamamiz bo'yicha. Juda katta bo'lmasin desa, kichikroq o'lchamni olasizlar oldini o'yilishi. 27 santimetr olaman demak. Mana 27 santimetr uzunligi bo'lsa, o'yilishiga 19 santimetr olaman. O'yilishi 19 santimetr. Endi keyingisi eni. Eni 35 santimetr bo'ladi. 35 santimetr. Mana azizlar, kaketkani razmerini xuddi mana shunday ko'rsatib o'tganimday olamiz. Endi bichishni boshlayman. Bu material shtapel. Men buni yuvib, quritib oldim. Bu yuvmasimdan oldin 3 metr edi. Yuvganimdan keyin qanchalik razmeri o'zgarganini hozir o'lchab ko'ramiz. Mana bu yerda 2 qavat. Biru 37 demak 274. 2 metru 74 santimetr qopdi hozir. Demak 26 santimetr suvga kiribdi. Ko'rganlaringizdek 26 santimetr razmeri kichik bo'lib qolgan. Shuning uchun sizlarga ham doim aytaman, shtapel materialni tikib bichishdan oldin erinmasdan birinchi bo'lib yuvib, quritib, ana undan keyin bichib tikishni boshlangizlar. Agar yuvmay qiladigan bo'lsalaringiz, mana o'zlaringiz ko'rdilaringiz, tikkan ko'ylaklaringizning razmeri ancha kichik bo'lib qoladi. Hozir esa ko'ylakning etak uzunligini ajratib olamiz. Etak uzunligi 100, ya'ni metr ekan. Mana hozir. Mana demak, metrga belgi qo'yamiz. Mana shu qo'yilgan belgidan qirqib chiqamiz. Har doimgidek qirqib o'tirmayman, yirtaman. Mana bu ko'ylagimizning etagi. Bir chetga olib turamiz. Endi esa ko'ylakni ishtonini ham qirqib olaman. Ko'ylak ishtonining uzunligi 98 santimetr edi. Mana hozir 98 ga belgilab buni ham qirqib chiqamiz, yirtib chiqamiz, ya'ni mana. Mana bu ko'ylagimizni shimi. Buni ham bir chetga olib turamiz. Men doim mana shunaqa
hammasini taqsimlab, ana undan keyin bitta-bitta bichishni boshlayman. Endi esa qo'ylarimizni yengini ham ajratib olamiz. Demak, yengimizning uzunligi 52 cm ekan. Bu ya'ni bu yergacha emas, mana bu yergacha bo'ladi. 52 cm, mana 52 cm belgilab, belgilangan joydan yana yirtib chiqamiz. Mana. Bu ko'ylakni yengi uchun buni shu yerda qoldirib turamiz. Mana endi bu yerda ko'rib turganlaringizdek ozgina material qoldi. Demak, biz mana shu materialdan orqa kaketga, oldi kaketga va yoqani chiqarishimiz kerak bo'ladi. Agar bordi-yu bundan orqa, oldi, yoqa kaketkalar chiqmay qoladigan bo'lsa, mana bu yerda yeng uchun ajratib olgan materialimizni oshiqcha joyi bor, anchagina. Mana shu joydan chiqarishimiz mumkin. Hozir esa birinchi bo'lib yengdan bichishni boshlayman. Mana, demak, yaxshilab buni tuglab chiqamiz. Mana. Endi esa mana shuni bu yerda ikki qavat, mana. İki qavat, ikki qavat, mana bu tarafi yopiq. Endi buni yana bir marta qaytaramiz. Hozir men ikkala yengni tengiga birdaniga bichaman. Mana. Yana bir qavat qaytaramiz. Mana shunday. Mana bu yerda 4 qavat bo'ldi, mana. 1 qavat, 2 qavat, 3 qavat, 4 qavat. Yana bir bora. Tutib qo'yamiz. Mana. Endi esa qanday qilib bichishni ko'rsataman. Yengimizning uzunligi demak 52 cm bo'lishi kerak ekan. Materialimizning eni 22 cm bo'lyapti. 4 qavat material, eni 22 cm. Bu 48-inchi razmer uchun bu yeng. Eni 22 cm yaxshi bo'ladi, to'g'ri keladi. Endi bu tarafidan o'lchaymiz. Birinchi bo'lib mana bu tarafidan pastga qaratib 28 cm ga belgi qo'yamiz. Mana. Mana sizlar. Mana shu joyiga belgi qo'yamiz. Endi mana shu 28 cm'ni to'g'ri chizib chiqamiz tepagacha, metr bo'ylab. Mana. Mana lineyka bo'lsa yanada yaxshiroq. Yangi o'rganayotganlar uchun endi mana shu to'g'ri chiziqni 2 ga bo'lamiz. 28 ni 2 ga bo'lsak, demak 14 bo'ladi. Mana 14 cm ga belgi qo'yamiz. Mana shunday 14 cm pastiga ham chizamiz. Mana o'rtasi 14, bu yoq 14, bu yoq 14. Endi mana shu 14 cm ni, ikkala 14 cm ni ham o'rtasiga belgi qo'yib chiqamiz, 2 ga bo'lib. Demak, har bitta 14 bo'lsak 7 bo'ladi. Demak, bu tarafidan 7 cm, o'rtasi 7, sentralni, ya'ni mana bu 7 cm ga ham belgi qo'yamiz. Bu belgini bunga o'xshatib uzun chizmaymiz. Shunchaki maydacha qilib bunday chizib qo'yamiz. Endi bunisiga ham bu 14 ham o'rtasidan bo'lamiz. Buni ham bo'lsak 7 bo'ladi. Bu 7 ni ham kichkinagina belgi bilan belgilab qo'yamiz mana shu. Endi mana bu pastki belgidan birinchi bo'lib pastki belgidan biz pastga tushamiz 2,5 cm. Mana 2,5 cm. 2,5 cm ga belgi qo'yib, mana shu qo'yilgan belgigacha mana bu chizig'ini chizib tushamiz pastga. Mana bunday. Mana. Mana bu yergacha. Demak, bu 2,5 cm mana. Endi keyingisi bu tepa qismidagi belgi. Mana bu belgidan pastga emas, chizig'dan pastga emas, chizig'dan tepa tarafiga ko'tarilamiz. Bundan ham
2,5 santimetr chizig'ini tepa tarafiga ko'tarilamiz mana. Mana shunday. Bu chiziqqa tegmaymiz umuman. Bu chiziq shu holatda qoladi. Endi biz chizib chiqamiz chiziqlar bo'ylab. Hozir ko'rsataman qanday chizishimizni ruchka bilan. Mana. Mana bu yerdan boshlaymiz. Chizig'ini ostki qismiga chizilgan 2,5 santimetrni ostidan o'tkazib ketamiz. Asta-sekin tepaga ko'tarilamiz. Tepaga ko'tarilib chiqamiz. Tepaga ko'tarilib, mana bu chizig'ini o'rtasidan o'tkazamiz. Mana. O'rtasiga yetib kelganimizdan keyin yana dalshi tepaga ko'tarilamiz. Tepaga ko'tarilib. Mana buni ustiga kelamiz. Buni ustiga olib kelamiz bu chizig'ini. Mana shunday. Buni ustiga olib kelib, to'g'ri buni usti bilan aylanib, mana bu yerga kelamiz. Xuddi mana shunday. Mana. Mana bunday. Pastki chiziqqa kelamiz. Pastki chizig'dan tepaga ko'tarilamiz. Mana. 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 Endi esa osti, ya'ni aylanasi, yengni aylanasi 24 cm. Bu yengni ostiga manjet tushadi. Eni 2,5 cm'li manjet bo'ladi ensizgina. Manjetda aylanasi 24 cm bo'lishi kerak. Buni o'zini demak biz 26 cm kenglikda olamiz. Так, 26 сантиметрді 2-ге болсақ, 13 болайапты ма? 13 болар екен. Так, чоқ үшін қамажыратамыз, демек 14 сантиметр. 14 сантиметрге белгі қоямыз. Мұны. Енді, бұл чизылдан бұйыр кече, mana bunaqasiga chizib tushamiz mana bunday. Mana sizlar. Endi buni qapamiz. Mana bu oshiqcha material paketkaga yetmasa agar paketka qilamiz. Endi bu yengni yozib, mana o'rtasidan yozib, yengni faqatgina bir tarafini 1 santimetr qirqib chiqamiz o'yib, ya'ni mana o'rta qismini 1 santimetr, oxirrog'ini 5 mm, bu tarafini ham 5 mm. O'rtalog'ini santimetr. Mana. Mana. Mana shu chiziq bo'ylab qirqib chiqamiz va mana bu tepa qismigacha. Mana. Endi bu yerga atmetika qo'yamiz, belgi. Mana belgicha tepa qismiga ham qo'yib qo'yamiz. Mana. Mana azizlar, ko'ylagimizning yengini bichimi tayyor bo'ldi. Buni bir chetga olib qo'yamiz. Endi ko'ylagini kaketkasini bichishni boshlayman. Birinchi bo'lib kaketkani orqa tarafini bichib olamiz. Kaketkamizning ichki astarini ham mana shu materialni o'zidan chiqarmoqchiman. Hozir bizga buning uchun umumiy uzunligi 80 santimetr material kerak bo'ladi. Mana. Mana 80 santimetrga belgi qo'yib, mana shu qo'yilgan belgigacha materialni qaytaramiz, mana bundoq. Faqat shu qo'yilgan belgigacha qaytaramiz. Mana. Demak, bu yerda 2 ta 40 santimetr uzunlikda 2 qavat material. Mana.
40 santimetre uzunlukta iki kabat. Endi bunu ham üstüden büyük basamız. Mana. Endi bunu yana bir marta qaytaramız. Mana. Mana shuna qilib. Mana shunday. Mana azizlar. Endi kaketkani ölçümünü koyup çıkamız. Mana bu yerde orka kaketkamızın umumi uzunluk razmeri 39 santimetre idi. Demek mende 19 bo'lish kerak, lekin mende bu yerde 20 santimetre. Çünkü çok uçun 1 santimetre koşganman yon tarafiga. Endi boyun kısmını olamız, birinci bo'lib. Boyun kısmı 22 santimetre ekan, 22 santimetre'ni 2'ye bo'lamız, 11 bo'ladi. Demak 11 santimetrga bu yerga belgi qo'yamiz. Mana bundoq. Mana. Endi mana shu qo'yilgan belgidan, mana bu joydan, ya'ni mana shu joydan pastga qaratib 3 santimetrga belgilaymiz. Mana 3 santimetr pastga tushamiz. Mana. Endi yelka tarafidan esa mana bu joydan pastga tushamiz 2 santimetr. Mana. Mana. Endi bu yerdan bu yergacha to'g'ri chizamiz. Mana bunaqasiga mana. Siz menga aniq ko'rinish uchun mana bunaqasiga qo'yib olaman, mana. Mana bunaqasiga chizamiz. Bu yerdan mana bu yergacha. Bu yerda 2 santimetr tashladim. Mana. Endi mana bu chizig'dan bu yergacha chizib tushamiz. Mana bunaqasiga qiyshaytirib. Kuzatib boringizlar. Mana. Endi paketkamizning uzunligi orqa paketga uzunligi 22 santimetr. Mana bu yerdan pastga qaratib o'lchaymiz, mana bu tarafga qaratib, ya'ni qaytarilgan tarafiga qaratib, yelka tepa qismidan mana bu past tomonga qaratib. Chok uchun tashlaymiz, 23 santimetrga belgilayman. Mana. Endi mana bu tarafdan 14 santimetr pastga tushamiz. Mana. Yelka tugash qismidan 14 santimetr pastga tushamiz. Mana. Endi bu chizig'dan bu chizig'gacha mana bunga o'xshatib, yarim xuddi yarim dumaloq shaklida chizib chiqamiz. Mana. Qirqish vaqtimizda mana shu chizig'ni ichkari tarafidan emas, mana shu chizig'ni tashqari tarafidan qirqamiz. Mana azizlar, orqa kaketkamiz tayyor bo'ldi. Mana bu yerga belgi qo'yib qo'yamiz, qaytarilgan joyiga, o'rtasiga, ya'ni mana. Mana bu orqa kaketkamiz. Endi mana shu orqa kaketkamizni bitta tarafini mana bu filizilin yordamida yopishtirib chiqamiz. Ya'ni mana shu filizilinni orqa kaketkamizni bir tarafiga yopishtirib chiqamiz. Men esa shu yerda videoni to'xtataman. Davomi bundan keyingi videoda chiqadi. Hozir ekranni ustiga ham chiqadi. Davomi deb yozilgan o'sha videoni ustiga bossalaringiz davomi ochiladi. Kuzatishda davom etingizlar.